Shunday egildim, shunday belim ushadi, shunday buklanib qoldim. Lekin mana shu dorini ichishni boshlaganimdan keyin bu tezda qaytalanib turardi. Shu bir oyda 2 marta shunaqa ushab qolardi. Bu dorini mana shu bir oyda ichida ichayotgan bo'lsam, bunaqa holat menda boshqa kuzatilmadi. Foydasi juda yaxshi ekan. Men o'zimda bildim bu narsani. Assalomu alaykum, barchaga yaxshimisizlar? Mana hozir Andijon viloyati Andijon shahriga tashrif buyurdik. Iqbol opamizni xonadonlariga. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz? Endi ozgina suhbatingizni olgani keldik. Dildan o'zingizda bo'lgan o'zgarishlarni ozgina aytib bersangiz, bizni kuzatayotgan bemorlarimizga ancha foydali kontent bo'ladigan umidamiz, xudo xolasa. Hozir mana gaplashganimizda bel umurtqalarimda 8 ta joyimda protruziya holati kuzatilgan, bo'g'imlardagi yoronlarni aytib o'tdingiz. Tomogramma qildirganda 8 ta joyda protruziya, bosh og'riq degan protruziya, mana bu belim tomon, oyoqlarimga og'riq berib, ikkala tizzam qattiq og'rib, ancha qiynalganman. Juda ko'p dorilar ichdim, lekin qaytalanaverdi. Endi mana shu bir oyda ichida shu mahsulotni menga tavsiya qilishdi, mana shu Vertaflex'ni. Buni mana nimalarini tizzamga surkadim. Kapsulalarini ichishni boshlaganimda 3 kunning ichida menda ancha o'zgarish bilindi. Srazu bilindi desam nima emas, 3 kunning ichida bilindi. Avvalambor belimni og'rig'i qo'yib yubordi. Boshimni og'rig'i qo'yib yubordi. Tizzalarim ham ancha yengillab, bukanmas edim, namoz o'qiolmayotgandim. Bemalol endi bukib, lampalarga ham bemalol chiqib, yana qaytadan o'zim ish faoliyatim, ishga ham borolmay qoluvdim. Ishga ham bemalol mana endi borib kelyapman. Menga juda ma'qul bo'ldi bu dori. Demak, o'sha yillar mobaynida tomografiyangizda 8 ta joyda o'zi shokka tushib qolgan bo'lsangiz kerak o'zi tomografiyada 8 ta albatta, menga buni yaxshi davolamasangiz grija bo'ladi, boshqa bo'ladi, yotib qolasiz dedi. Men endi ancha tushkunlikka tushib qoldim. Undan keyin endi mana shu dorini menga tavsiya qilishgandan keyin qani deb shunday ichishni boshladim. Xudoga shukr. Bu menga yoqqan tomoni jigarga ta'siri yo'q ekan, tabiiy giyohlardan ekan. Shunisi menga juda ma'qul bo'ldi. Chunki juda ko'p ximikatlar ichganim uchun uje haligi qo'qib ham qoluvdim-da. Bunda ancha o'zimni yaxshi his qilyapman. Men juda ko'pchilik mana shu kasal bilan qiynalganlarga uni tavsiya qilaman. Endi hozir mana bu mahsulotni ichishdan oldin shu aniqlangan tomografiyaga tushdim dedingiz. Mana shu tushgan paytingizdan keyingi og'ir darajada ham holat bo'lganmi? Lecheniyadan keyin, mana nimadan dori darmon qilganimdan keyin shunday egildim, shunday belim ushadi, shunday buklanib qoldim. Buklanib, shu bo'yi og'riq qoldiruvchi boshqa ham qo'yib zo'rg'a shu yotog'imga borib yotib oldim-da. Shu bo'yi shunday qiyshayib, necha kun, bir 2 kuncha shunaqa qilib yotdim. Og'riq qoldiruvchi ham ta'sir qilmadi. Og'riq qoldiradigan olganingizda ham ta'sir qilmagan. Yo'q, ta'sir qilmadi. Lekin mana shu dorini ichishni boshlaganimdan keyin bu tezda qaytalanib turardi. Shu bir oyda 2 marta shunaqa ushab qolardi. Bu dorini mana shu bir oyda ichida ichayotgan bo'lsam, bunaqa holat menda boshqa kuzatilmadi. Shuning uchun ham men tavsiya qilmoqchiman-da, shunaqa mendaqa qiynalganlar juda ko'pchilikda hozir protruziyasi bor, belida grijasi bor, bo'ynida grijasi bor. Mana shularga men tavsiya qilmoqchiman. Shuni ichinglar, foydasi juda yaxshi ekan. Men o'zimda bildim bu narsani. Xudo xolasa bu nafaqat protruziya, disk grija holatlariga, balki nevropatiya holatlari, artroz, artrit, misol uchun qo'l artrit holatlari, revmatizmlarda, umumiy bo'g'im holatlarida jamiki shu yemirilish holatlari bo'layotgan bo'lsa, aspiringa bo'lsa, bemalol ichib, o'zida bemalol shunaqa effektlarni olsa bo'ladi. Buni olsammikin, olmasammikin deb ikkilanib qoladi-da. Shularga nima deysiz? Nima degan bo'lardingiz hozir? Olinglar, ichinglar. Men o'zimda foydasini ko'rdim. Juda yaxshi dori ekan. Eng asosiysi tabiiy giyohlardan ekan. Albatta, xudo xolasa, shu videoni hozir post pastiga biz telefon raqamlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib mutaxassislarimizdan to'liq ma'lumotni olsanglar bo'ladi. 55 bilan 201 12 12 raqamlariga telefon qilib
mutaxassislarimiz bilan bog'lanib bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi.